Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli televizor görüşlər. İstiqlal günlük xəbərlərimizi görüşənlərini qızğın qarşılayırıq. Mən Abdullah Yılğın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünyadakı gün tərtibində olub atqan xəbərləri huzurunuza sunuşdurmuşuq. Qənəmsiz diqqətlər ekranımız olsun. Xitay Afğanistan-Tacikistan çigra rayonuna qaravulxana qurmaqçı. Tajikistan parlamenti Tajikistan saqchilariga Afganistan chegarasiga yaqin joyda baza qurish uchun Xitoy mablag' salmoqchi bo'lgan qurilish planini tasdiqlagan bo'lib, bu Tajikiston bilan Xitoyning bexatarlik hamkorligini tehamo chuqurlashtirdi ekan. Xitoy Afganistan talibanlari bilan bo'lgan munosabatni faol taraqqiy qildirib, Afganistondagi Uyg'ur qurolli kuchlarining Afganistan orqali Sharq Turkistonga kirishining oldini olishga tirishgan. Amerika avazining bugungi xabarida bildirilishicha, xabarda tilga ilingan qaravulxona Tojikistonning sharqidagi Pamir tog' tizmasidagi Gorno Badaxshan avtonom rayoniga joylashgan. Bu o'rin Sharq Turkiston bilan Afg'onistonning sharq-shimoliy qismidagi Badaxshan o'lkasi bilan chegaralandi ekan. Tojikiston parlamentining bayonotchisi bu yerda Xitoy askarlari o'rinlashtirilmaydiganligini bayon qilgan. Bu haqda boshqa taratqular ilgari yerlik taratqularning parlament e'lon qilgan xabarlarini naql keltirib, 10 kun ilgari parlament muzokara qilgan Tojikiston-Xitoy kelishimining Xitoyning Tojikistonni 55 million yuan yordam mablag'i bilan ta'minlashga chetishlik bo'lib, bu mablag' Tojikiston ichki qismida tashkillik jinoyatga tez inkas qaytarish alohida mulozimat atirti uchun harbiy baza qurishga ishlatildi ekan. Bu Xitoy bilan Tojikiston harbiy va bexatarlik tarmoqlarining yana bir yangi hamkorlik turi bo'lib hisoblandi ekan. Undan boshqa Xitoy ilgari Tojikiston uchun Afg'oniston bilan chegaralandigan o'ringa bir qancha chegara punkti qurib bergan. Bildirilishicha, bu harbiy baza, kazarma, yotoq, ishxona binosi, oshxona, ko'zitish minori va suv saqlash punkti qatorliq har xil yordamchi aslahalarni o'z ichiga olgan 10 necha binoga chetildigan bo'lib, umumiy yer maydoni 3550 kvadrat metr keldi ekan. Xitoy bu turning loyihalanishi, materiallari va qurilishiga hatto asosiy ishxona binosi va boshqa binolardagi kompyuter, uy jihozlari qatorliq har xil ishxona va turmush aslahalari bilan ta'minlashga mas'ul bo'ladi ekan. Ma'lum bo'lishicha, Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Xitoyning Tojikistonda chegara mudofaa punkti qurib chiqmoqchi bo'lganligiga munosabatlik savolga buningga munosabatlik ahvolni tushunmayman deb javob bergan. Reuters agentligining aytishicha, bu plan Tojikiston hukumati bilan Taliban hukumati o'rtasidagi munosabat jiddiylashayotgan bir paytda o'tirg'i qo'yilgan. Tojikiston prezidenti Imom Ali Rahmonov yangi Taliban hukumatini e'tirof qilishni rad qilib, Taliban hukumatini o'xshimagan millatlar uchun hukumatni texamo ko'p vakillik tayinlashga chaqirgan. Tojiklar Afg'onistondagi ikkinchi cho'ng millat hisoblanadigan bo'lib, Taliban taraf Tojikistonni o'zining ichki ishlariga aralashmaslikka ogohlantirgan. Rossiya taratqularining xabarida bildirilishicha, Talibanlar Afg'onistonning shimoliga joylashgan Tojik qurolli tashkiloti bilan kelishim hosil qilib, Imom Ali Rahmonov hokimiyatini og'dirmoqchi bo'lgan. Xitoy Sharq Turkistonni yangicha idora qilish tadbirida tavranmaydiganligini ta'kidladi. Atalmish avtonom rayonli xalq hukumati partiya guruhi yig'inida kelgusi 5 yil ichida Sharq Turkistonni yangicha idora qilish tadbirini qat'iy tavranmay ijro qildiganligini ta'kidlagan. Urumchi to'r saqchisi qonun ishlari to'rining 29 oktyabrdagi xabarida bildirilishicha, atalmish avtonom rayonli xalq hukumati partiya guruhi yig'in tashkillab, 10-chi navbatlik partiya qurultoyida bekitilgan qarorlarning ruhini o'g'inish yig'ini chaqirgan. Yig'inda keyingi 5 yil jarayonida Xinjiangni yangicha idora qilish tadbirini qat'iy tavranmay ijro qilamiz degan nuqtalar alohida ta'kidlangan. Yig'inda yana yaqindan beri Sharq Turkistonda ijro qilinayotgan bostirish, qirg'in qilish, terror siyosatining unumi bo'lganligini numussizlarga ta'kidlab, xalq ammasi doim taqozo bo'layotgan bir turkum millatlar ittifoqligi taraqqiyotida yuksalish bo'lib, ammaning aloqalashish, almashtirish, yug'urilish davomida hissiyoti barg'ansiri chuqurlashdi. Bo'libmi Junxua millati o'rtoq gavdasi eng qalblarda chuqur yildiz tortdi. Din sohasi ijil inoq bo'lib, asosidan tuzab, manbadan saplashtirish ishqa oshirildi. Ideologiya bazasi mustahkamlanib, Xinjiangni madaniyat orqali oziqlantirishda mo'l natijalar qo'lga keltirildi deb bildirilgan. Xitoy oldingi 5 yillik planı mazgilda Sharq Turkistonni ishg'ol qilgandan buyonki eng ig'ir terror siyosatini ijro qilgan bo'lib, bu jarayonda 8 milliondan ortiq Sharq Turkiston xalqi turma va jazo lagerlariga solangandan sirt, atalmish Xinjiangni xitoylashtirish, atalmish islom dinini xitoylashtirish qatorliq razil plan doirasi ichida Uyg'ur xonim-qizlarni Xitoy bilan to'y qilishga majburladi. Uyg'urlarni boshqa yurtlarga majburiy surgun qilish vositalari bilan tarqoqlashtirib, Uyg'ur madaniyat muhitidan yiroqlashtirdi. Hamda Uyg'ur farzandlarini majburiy holda ota-onasidan va Uyg'ur madaniyat muhitidan ayirib, Xitoy tili va Xitoy madaniyat muhitida butunlay xitoylashtirib,
milli ang, milli tuyg'u, milli madaniyatdan mahrum holda tarbiyalashga urindi va hali ham davom qilmoqda. Kuzatuvchilar muhojirat yashayotgan Sharqiy Turkiston xalqining har xil vositalar orqali Xitoyning jinoyatlarini xalqaro jamiyatga fosh qilib, Xitoyni o'z jinoyatlarini to'xtatishga majburlaydigan harakatda bo'lishining ta'xirsiz ekanligini bildirishmoqda. Qo'rqoq amaldorlar majburiy amgakni yana inkor qildi. Xitoyning Sharqiy Turkistondagi qo'rqoq amaldorlari Urumchida axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazib, tutqunlarni majburiy pomidor qiyami ishlab chiqarish amgakiga solganligini inkor qilgan. Xitoy yoshlar to'rining 28-oktyabr bergan xabarida bildirilishicha, axborot e'lon qilish yig'inida so'z qilgan atalmish obnum rayonlik sanoat va uchur texnikasi bo'limining muavin naziri Judagan pomidor qiyami ishlab chiqarish kasbidagi ishchi xizmatchilarning kishilik huquqiga kafolatlik qilindi. Amerika boshchiligidagi g'arb allari o'ttirg'i qo'yganidek majburiy amgakka soladigan ishlar yo'q deganlarni bildirib, tadqiqotchilar e'lon qilgan hamda guvohchilar guvohlik bergan isbotlarni inkor qilgan. Axborot e'lon qilish yig'inida yana Sanjib, Bayinqulun, Mong'ul avtonom oblasti, Xijing nayisi qatorliq o'rinlardan bir qancha kishini yolg'on guvohlik berishga majburlagan. Ular yig'in maydoniga sin orqali olinib, Xitoy o'rinlashtirgan so'z va jumlalarni takrorlab, dunyo xalqiga aniq ayon bo'lgan haqiqatni inkor qilgan. Tor orqali naq maydon so'zi qilgan Xijing nayisidan Mamat Kever Xitoy so'zlashga buyurgan safsatalarni takrorlab, g'arb allari uyg'urlarning majburiy amgakka selinganligini o'ttirg'i chiqarib, bizning pomidor sanoati ishlarimizga to'sqinlik qildi. Biz o'z kuchimizga tayinib egilik tikladik deganlarni da'vo qilgan. Kuzatuvchilar xalqaro jamiyat Sharqiy Turkistonning haqiqiy ahvolini bilib yetib, Xitoy tajovuzchilarining Sharqiy Turkistonda yurgizayotgan bosturish qilmishini irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat deb sifatlashga boshlagan bir paytda Xitoy tajovuzchilarining o'z jinoyatini yashirish uchun yolg'on tashviqotlarni qattiq kuchaytirganligini Muhojiratga Sharqiy Turkiston xalqining Xitoyning jinoyati haqida guvohlik berishi hamda tashviqotni kuchaytirishining to'limi muhim ekanligini bildirishmoqda. Rossiya Amerikaning oldimizdagi oylarda o'nlarcha rus diplomatni chegaradan qo'g'lab chiqarganligini ilgari surdi. Rossiya tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Mariya Zaxarova Amerika bilan Rossiya o'rtasidagi diplomatik vaziyatning nacharlashganligini ilgari surdi. Turkiya ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Rossiya tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Mariya Zaxarova Amerika kelgusi bir necha oy ichida yana 55 rus diplomat va ma'muriy xodimdan chegaradan chiqib ketishini talab qiladiganligini, diplomatiya sepidagi vaziyatning texnomi yomonlashib ketadiganligini bildirdi. Zaxarova Washington hukumatining Rossiyaning Amerikadagi diplomatlarga tutayotgan pozitsiyasi haqida yozim bayonot e'lon qilib, Amerikaning Rossiyadagi diplomatik o'rinlarda 130 kishining ishlaydiganligini eskertdi. Zaxarova Rossiyaning Washingtondagi elchixonasidan Nyu-Yorkdagi ichki konsulxonasi va Xostondagi diplomatik o'rinlarda 200 ga yetmaydigan kishining ishlaydiganligini ta'kidlab, Washingtondagi 55 diplomat va ma'muriy xodimning kelgusi bir necha oy ichida Amerikadan chiqib ketishini talab qiladiganligi to'g'risidagi qarashlar nazarga ilinganida, ma'lumki bu chegaradan qo'g'lab chiqarish deganlik bo'ladi. Diplomatiya sepidagi vaziyat texnomi yomonlashib ketadi dedi. Zaxarova Amerikaning Rossiyaning diplomatik o'rinlarda ishlaydiganlarga qaratgan har xil dushmanlarcha pozitsiyasiga tez, muvofiq, ammo simmetrik bo'lmagan usulda javob qaytarilganligini ta'kidladi. Oxirgi tim 8-oyning 2-chi kuni Amerika rus elchixonasida ishlayotgan 24 diplomatni chegaradan qo'g'lab chiqarishni qaror qilgan edi. Bu yil bo'yi davomlashgan ikki davlat o'rtasidagi o'zaro diplomatlarni chegaradan qo'g'lab chiqarish sababli 1 avgustdan buyon Amerikaning Moskvadagi elchixonasidagi xizmatchi soni yaqinqi 5 yilning eng tuvan chekiga tushib qoldi. Turkiyada 3 xil Xitoy mahsuloti ustida tekshirish boshlandi. Turkiyada Xitoyda ishlab chiqarilgan sun'iy xurum, talaliq aynak va sertma import qilish uchun oxirgi tekshirish boshlandi. Milliyet gazetasining bugungi xabarida bildirilishicha, Turkiya savdo ministrligi tayyorlagan uqtirishlar rasmiy gazetada e'lon qilingan bo'lib, buningga asosan davlat ichidagi ishlab chiqaruvchilarning iltimosi bilan Xitoydan kirgizilgan sun'iy xurum import qilishda to'kma qilib sotishga qarshi aniq tadbirning oxirgi tekshirishi boshlandi. Tekshirishda to'kma qilib sotishga qarshi turish tadbiri bekor qilingan ahvol ostida to'kma qilib sotishning va ziyonning davomlashadiganligi ko'zda tutilib, oxirgi tekshirishni boshlash qaror qilingan. Tekshirishda yana Xitoydan import qilingan aynak talaliq kuchaytma materiallar va har xil sertmalarning to'kma qilib sotilishiga qarshi oxirgi tekshirishni boshlash qaror qilingan.
20 devlet guruhi başlıkları yığını İtalya'nın paytaxtı Rim'de başlandı. Dünyanın aldığın Katar'daki 20 çoğun iktisadi güçünün rehberleri bilen halkara teşkilatlarının vekillerini bir yerge cem kılıdığan 20 devlet guruhi başlıkları yığını İtalya'nın paytaxtı Rim'de başlandı. Türkiye Avazı Radyosu'nun haberde bildirilmişçe 20 devlet guruhinin nöbetçi reisi İtalya'nın Novola Kurultay merkezde uyuşturgan başlıkları yığının içilişi Sahipkan Başminister Mario Draghi'nin mihmallarına karşı ilişi bilen başlandı. Draghi, Türkiye Cumhur Reisi Recep Tayyip Erdoğan Katarlık mihmallarını ışık aldı da bir mübir kütü aldı. Arkadın mihmalları bilen birlikte aile foto sürüti tartıldı. Başlıklar yığınının birinci günü de yerşarı ıhtisadi ve yerşarı sağlamlıkı temesini çöğürdüp müzakere elip verildi. Yığında Xitay virüsü mezgilde ıhtisatının əsliki gelişi, vaksini emleş faaliyeti ve yukum mezgildeki salametliki münasifetlik gevdilik terakkiyatları müzakere kılındı. Cumhur Reis Erdoğan'ın her kaysi devlet rehberleri bilen ayrım uçuruşu dağılıkı, İtalya Başministeri Mario Draghi sahip kallıqıdaki medeniyet faaliyetine hem de İtalya Prezidenti Sergio Mattarella'nın vekiller ömekleri başlıkları beridigan keşik siyapetki katnışı dağılıkı bildirildi. Hürmetli televizyon görüşler, şuna kılıp bir gün haberimiz müşahede ahırlaştı. Etki haberimizi görüşürüz, sizlerine Cenab-ı Allah'a tavşırmız. Şuna kılıp programı ahırda, ekran arkasındaki barlı hizmet taşırmağa köptün köp rahmet edemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.